Yo, ovqatni istaymi, bo'l, olib kela qol. Oyi, oshni isitim. Pomidor bodring yo'q ekan, mashina ochinglu. Voy, baraka topkur, 2 hafta bo'lgani yo'q uni yopganimga. E, sal tursin, qor yog'sin, qish bo'lsin. E, qishda nimani yeymiz, hali yeymizmi, baraka topkur? Bitta ochaylik, nima qilibdi? Joyiga qo'yib qo'y. Hop. Oyi, mana shu bir robonni ochaylik. E, baraka topkur, bonkani tinch qo'ygin. Ay, холодильник da nechta isitilgan ovqat turibdi, o'shani yeylar. Yugurasanlar, bonkaga yopishasanlar, yugurasanlar, bonkaga yopishasanlar. Sal qor yog'sin, qish ketsin, baraka topkur. Oyi, yeylik, iltimos, rosa yegim kelyapti. Yangi yilda ochamiz, qo'y joyiga. Bo'pti. Yo'q. Iltimos. Joyiga qo'y dedim. Uni oyi. Menga qaranglar, mehmon kelib qoldi. Ana, bonkani ochinglar, san ikrani och tur, murabboni och tur, dada, сок li deb ochib bering. Qattiqda ochilmay. Hech kim hech narsani ochmaydi. Nimaga? Biz uni qishda, yangi yilda ochamiz. Endi yopganimiz 2 hafta bo'ldi. Dadasi, jinimisiz, qilib mehmon kelgan, qanaqasiga nima deyapsiz? Nima ochaman? Biz bo'ling turing. Mehmonlaring qishda, yangi yilda kelganda o'shanda ochib beramiz. Hozir borini yeb turib. Dadasi, man ularga nima deyman? Men o'zim tushuntiraman. Sizlar qimirlamanglar. Assalomu alaykum, mehmonlar. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Uzr, murabbolarni ocholmaydigan bo'lib qoldik. Qishda kelsanglar, Xudo xolasa sizlarni murabbo, haligi sho'rbodiring hamda ikralar bilan mehmon qilamiz. Chunki endi 2 haftagina bo'ldi-da uni yopganimizga. To'g'rimi, Zahra? Ha? Xudo xolasa kelsanglar, sizlarni o'shanda yangi yilda mehmon qilamiz. Hozircha borini baham ko'rib turasizlar. Sizlar ham bolalaringlardan qizg'anyapsizlarmi bankalarni?